Hormanglar. Ichidagi засыпка lari четкий, уже joyimizni hattoki ustakalar terishni boshlagan. Ancha ishlari zo'r. Kottejimizni birinchi oynasini проём i tayyor bo'lyapti. Hormanglar. Уже ancha ishlar rivojlanib qolgan, ustakalarimiz menga qo'yishyapti. Armatura yig'ishyapti ana. Har kuni ko'rsatib boramiz degandim, mana уже devorlarimiz ham почти tayyor. Orqa tomonimiz kottejlarimizniki. Inshaalloh qolganlari ham sekin-sekin bo'laveradi. Qurilish jarayonini ko'rib, bilib, ishonch hosil qilib sotib olgan odam haligi pulga achinmaydi-da. Pulim o'zim bilan birga qoldi deb hisoblaydi. Bu nihoyatda to'g'ri. Ana 1,5 g'isht ko'rib turgan bo'lsanglar. Chegarasi. Usta akalar молодцы, yaxshi успеть qilishyapti. В целом qurilish qizg'inda.